Turkiya tarixida eng katta sud ishlaridan biri deb ko'rilayotgan sud ishida 337 harbiy zobit va boshqalar 2016-yilgi davlat to'ntarilishi harakatiga bog'liqlikda aybdor topilib, bir umrlik qamoq jazosiga hukm etildi. Mazkur sud ishida 500 ga yaqin ayblanuvchilar orasida harbiy uchuvchilar va qo'mondonlar prezident Rajab Toyyib Erdo'g'onni ag'darishga urinishda ayblandilar. Ayblovga ko'ra, ular fitnani poytaxt Anqara yaqinidagi Akinchi havo qo'nalg'asidan boshqarganlar. Janob Erdo'g'on ommaviy noroziliklar keltirib chiqargan bu fitnani AQShda yashovchi ulamo Fathulla Gulan uyushtirganiga ishonadi. Janob Gulan bu ishga aloqasi borligini rad etib keladi. 2016-yilda yuz bergan davlat to'ntarishi harakatida 251 kishi halok bo'lgan va 2000dan ortig'i yaralangandi. Erdo'g'on ta'tilda bo'lgani aytilgan bu hodisada minglab oddiy odamlar uni qo'llab-quvvatlab ko'chalarga chiqqanlar va askarlarga qarshilik ko'rsatgandilar. Sud ishi 2017-yil avgustida boshlangandi. Ayblovlar orasida prezident Erdo'g'onni o'ldirish va muhim davlat idoralarini egallash harakatlari bor. Anqara yaqinidagi Sinjan hududida joylashgan Turkiyaning eng katta sud binosi hukmni kutayotganlar bilan liq to'la bo'ldi. Sobiq havo kuchlari qo'mondoni Akin Usturk o'tgan yili bir umrlik qamoq jazosini olgandi. Bugungi sud ishida ham 10 dan oshiq generalga hukm o'qildi. Oralarida F-16 qiruvchi uchoqlari uchuvchilari ham bo'lgan generallar va 4 nafar noharbiy fuqaro 74 ta og'ir bir umrlik qamoq jazosiga hukm etildilar. Bu jazoning og'ir turi oddiy bir umrlik qamoq muddatidan jazoni o'tashdagi qattiqqo'lroq choralari bilan farq qiladi. 6 kishiga sirtdan hukm o'qildi. Ular orasida janob Gulan va diniy muallim Odil Oqsoz ham bor. Gulan boshchilik qiluvchi xizmat harakati Erdo'g'on tomonidan terrorchi deya tamg'alangan. Gulan bir vaqtlar Erdo'g'onning ittifoqchisi edi, ammo 2016-yilgi fitna ayblovlari ortidan 79 yoshli ulamo Pensilvaniyada qolmoqda. Turkiya esa uning vatanga qaytarilishini talab etyapti. Erdo'g'on fitna ortidan davlat idoralarida katta tozalash ishlarini amalga oshirib, 100 mingdan oshiq davlat xodimlarini yo ishdan bo'shatgan yo vaqtincha ishdan chetlatgan. Ular orasida Gulanga xayrixoh deb ko'rilgan o'qituvchilar va hakamlar ham bor. Fitnaga aloqador ko'plab sud ishlarida 2,5 mingdan oshiq odam bir umrlik qamoq jazosiga hukm etilgan.